Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahillazi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Was-salatu was-salamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa. Wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, muhtaram azizlar. Endi Qur'on tartili darsligining 15-chi darsini o'rganamiz. Bu darsda biz g'oyin va xo harflari haqida to'xtalamiz hamda g'oyin va xo undoshlarini o'rganamiz. Darsdagi tayanch so'z va atamalar quyidagilar. Yuqori halqum, dimog' yo'li, kichik til, sirg'aluvchi. G'oyin va xo harflari. G'oyin harfi aynan ayn harfidan yasaladi. Aniqrog'i ayn harfi ustiga bitta nuqta qo'yish bilan g'oyin harfi ifoda etiladi. G'oyin harfi tuslanishda ayn harfi bilan 100%-ga 100 bir xil tuslanadi. Barcha o'rinlarda u o'z shakldoshidan ustidagi nuqtasi bilan ajralib turadi. Xo harfi esa ha harfi ustiga nuqta qo'yish bilan yasaladi va u bilan bir xil tuslanadi. Undan faqat o'sha nuqtasi bilan ajralib turadi. Jim harfidan esa nuqtasi shaklning ustida ekani bilan ajraydi. Jimning nuqtasi shaklning ostida kelishi bizga ma'lum. Oldingi darslarda biz xalqumning tubidan hosil bo'ladigan va xalqum o'rtasidan hosil bo'ladigan undoshlarni o'rganib o'tdik. Bu darsda esa xalqumning yuqorisidan og'izga tutash joyidan hosil bo'ladigan undoshlarni o'rganamiz. Ular g'oyin va xo undoshlari sanaladi. Bu undoshlar ham o'zbek tilidagi muqobiliga ega, ya'ni o'zbek tilida ham x, g tovushlari bor, lekin biz o'rganayotgan g'oyin va xo undoshlari og'izda emas, balki xalqumda, xalqumning yuqorisida aytiladi. Bu darsda o'rganadigan har ikkala undoshimiz ham istilo sifatiga ega. Ya'ni bularda til orqasi ko'tarilib, xalqum torayish holati bor va mana shuni ham doimo yodda tutishimiz kerak. Bu ularning, demak, asli sifatlardan sanaladi. G'oyin undoshi. G'oyin undoshi xalqum yuqorisidan uning og'iz bo'shlig'iga yaqin joyidan chiqadi. Bunda dimog' yo'li bekilib, tilning negizi yuqori xalqum tomon tortilib, tor tirqish hosil qiladi. Va havo oqimi shu yerda qattiq qarshilikka uchrab, mahrajda bo'g'iladi. Ayni vaqtda tilning orqasi yumshoq tanglayga qarab ko'tariladi, chunki g'oyin istilo undoshlaridan hisoblanadi. Mana suratda ko'rishingiz mumkin. Tilning negizi xalqum tomon tortilmoqda. Xalqumda yuqorida lak-luk deb ataladigan tilcha bor. Bu tilcha dimog' yo'lini berkitishga xizmat qiladigan eshik hisoblanadi. Nafas olganimizda u dimog' yo'lini ochib beradi. Kerakli o'rinda u dimog' yo'lini berkitib berishga xizmat qiladi va aynan mana shu qism xalqumning yuqorisi sanaladi. O'sha xalqumning o'sha yuqorisidan, demak, g'oyin undoshi aytiladi. G'oyin undoshini g tarzida qirib, havo oqimini, demak, erkin qo'yib aytish xato hisoblanadi. U mana bu tarzda al, g'o, al, mana shu tarzda
demak ichkariroqdan, chuqurroqdan va xirillatmasdan aytilishi lozim. Endi g'oyin undoshi ustida mashg'ulot qilishga o'tamiz. 29-mashq. G'o, g'i, g'u, ag', ig', ug', bag', g'ob, g'ib, g'ub, g'om, g'uziya, g'ayru, g'aynu, غلط غاب غار غالب غرور غريب مشغول غدير مغفور مبلغ مغرب غرغر مستغفر Endi ushbu mashqni biroz chaqqonroq suratda takroran o'qib chiqamiz. O غي غو أغ إغ أغ بغ غب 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 غم غزية غير غين غلط غاب غار غالب غرور غريب مشغول غدير مغفور مبلغ مغرب غرغر مستغفر Navbatdagi nutq tovushi xo undoshi. Xo undoshi xalqumning oxiridan tanglayga yaqin tutash joyidan hosil bo'ladi. Ya'ni u g'oyin tovushi mahrajining ozgina tepasidan chiqadi. Mana suratda ko'rishingiz mumkin. Ikkala suratni solishtirib beramiz mana. Mana ko'rib turganingizdek g'oyin undoshi hosil bo'ladigan o'rin xoning mahrajidan ko'ra sal pastroqdan, xo sal yuqoriroqdan, og'izga yaqin joydan aytiladi. Va mana shu bilan birga xo undoshi ayrim sifatlari bilan
g'oyindan farq qiladi. G'oyin undoshi bilan xo undoshi o'rtasidagi asosiy farq havo oqimining ishtirokiga bog'liq. Boshqacha qilib aytganda, tovush paychalarining ishtirokiga bog'liq. Tovush paychalari agar faol ishtirok etsa, nutq tovushining talaffuzida bu undosh jaranglik bo'ladi. Agar nofaol bo'lsa, ularning orasidagi tirqish kattaroq bo'lsa, bunda titrash yengil bo'lgani uchun nutq un paychalari, demak, nofaol harakatlanadi. Bunday harakat bilan talaffuz etilgan nutq tovushi jarangsiz undosh bo'ladi. Buni yana takroran aytyapmiz, oldin ham aytgandik. G'oyin jarangli undosh. Xo esa jarangsiz undosh. Ya'ni g'oyin undoshining talaffuzida tajvid ilmi istilohida aytganda, tajvid ilmi ulamolarining tili bilan aytganda g'o deganimizda mana shovqin yo'q. Ovoz bardavom davom etadi, lekin havo oqimi to'siladi. Misol uchun mana g'o. Agar shunda havoni qo'yib yuborsak qanday bo'ladi? G'o. Bu mana xoga tortadi. G'oyin bilan xoning talaffuzini solishtiring. Xoda havo oqimi bardavom bo'lyapti, ya'ni mahrajdan havo sirg'alib o'tib ketyapti. Havoning o'zi, tovushga aylanmagan havoning o'zi mahrajdan sirg'alib o'tyapti. Va buni biz boshqacha qilib aytganda shovqin deb aytamiz. Va mana shu shovqin hisobiga, demak, xo undoshi eshitilyapti. G'oyinda esa bunday emas. G'oyinda o'sha havoning erkin oqimi to'siladi, lekin tovush o'zi davomiy talaffuz etilishi mumkin. Misol uchun agar havoni qo'yib yuborishni aytadigan bo'lsak, tarzda, demak, ijro topadi. Xo undoshini sokin bo'lganida aytilmay qolish holatlari ko'p uchraydi. Mana shunga e'tibor berib qo'yamiz. Xo, ax tarzda sokin aytilganda ham, harakatli aytilganda ham bir xil tiniq aytishga odatlanishimiz kerak. Bu undoshni o'zichasiga haliga juda do'ndirib chiqaryapman deb o'ylab, xo, ax tarzida talaffuz qilish bu xato. Bu tajvid me'yorlariga zid hisoblanadi, balki uning talaffuzida yengillik ham bor. Xo mana shunday qirilishi bilan talaffuz etiladi. Endi xo undoshi ustida mashg'ulot qilishga o'tamiz. 30-mashq. Xo, xi, xu, ax, ix, ux, bax, xob, xib, خوب، خاط، خیر، ختم، خبر، شخص، خرج، بخيل، بخيل، خوف، خالص، خاشيه، فخور، مأخوذ،
خاتمو مخبر خالق مخرج خطبكم Endi ushbu mashqni biroz chaqqonroq suratda takror etamiz. Xo, xi, xu, ax, ix, ux, bax, xob, xib, xub, خاطو خيرو ختمو خبر شخصو خريج بخيل بخيلو خوفو خالص خشية فخور مأخوذ خاتم مخبر خالق مخرج خطبكم Bu dərsdə sizə yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz asosan mana shulardan iborat edi. Navbat topshiriqqa. 24-topshiriq. Quyidagi savollarga javob bering. G'oyin tovushi qaysi nutq a'zosi yordamida va qanday hosil bo'ladi? Xo undosh tovushi qaysi nutq a'zosidan qanday talaffuz etiladi? G'oyin va xo tovushlari aynan bir nutq a'zosida hosil bo'ladimi yoki ularning oralarida farq bormi? G'oyin va xo tovushlari qaysi jihatlariga ko'ra bir-biridan farqli aytiladi? G'oyin va xo tovushlari undoshlarning qaysi turkumiga kiradi? Ya'ni mustali undoshlarga kiradimi, mustafil undoshlarga kiradimi? G'oyin va xo undoshlari o'zbek tilidagi muqobillaridan qaysi jihatlarda farq qiladi? O'zingiz solishtirib sezganingizcha va o'zingiz kuzatganingizga ko'ra javob aytaverasiz. G'oyin undoshini talaffuz etishning qaysi noto'g'ri shakllarini bilasiz? Istilo tovushlarining nechtasi itboq, nechtasi infitoh sifatiga ega? Halqum undoshlarini mukammal o'zlashtirdingizmi? Shunday qilib, arab tilidagi halqum undoshlarining barchasi bilan tanishib, ularni o'rganib o'tgan bo'ldik. Boshqa halqum undoshi yo'q arab tilida. Inshaalloh mana shu undoshlarni yaxshi o'zlashtirsak, bularning bittasida agar halqumni ishlatishni yo'lga qo'yib olinsa, inshaalloh qolganlarda ham bu holat oson kechadi. Alloh o'zi muvaffaqiyatlar bersin, o'zi yordam bersin, ajrlarini, savoblarini mo'l ko'l qilib ato aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.